Bo'shashmanglar. Tezroq harakat qilmasak, halok bo'lamiz. Qaysi tarafga suzish kerakligini bilmaymiz-ku. Harakat qilgandan nima foyda? Safarga hamma o'z ixtiyori bilan chiqqanmiz, hech kimni majburlamaganmiz. Buni nima farqi bor? Hibsdagilarga ham ovqat berib turishadi. Meni ma'zur tutasiz, janob. Biz hozir qayerdamiz? Levnosni sharq tomonida. Kechirasiz, aniqroq ayta olmaysizmi? Plot orolida yashovchi Finayni qidirib topishimiz kerak. Uzr, yana bir savol. U orolga qanday borish mumkin? Axir xaritamiz yo'q-u. Ajragandan ko'ra ish qilsang bo'larmidi? To'g'ri-ku, ya, lekin boradigan manzilimiz noma'lum bo'lgani uchun qo'lim ishga bormayapti. Janob, qayoqqa ketayotganimizni o'zingiz ham bilmaysiz-ku. Ming la'nat hammasiga. Ochdan o'lmasimizdan ilgari tezroq orqaga qaytish kerak. Zet. Labbay. Qanday qilib bo'lmasin yulduzlarni ko'rishim kerak. Aniq esimda. O'sha orol it yulduzini ro'parasida. O'qatar yulduzning chap tarafida edi. Menga yulduzlarning holatini chizib bersang, mo'ljalni aniq olardik. Bu ham ish bermasa, taqdirga tan berib, orqaga qaytishga majbur bo'lamiz. Hozir kunduz-ku, qanday qilib yulduzlarni ko'raman? Bor kuch va irodangni ishga solsang ko'rasan. Ha! Ha, ana ularni ko'ryapman. Qani chiz. Ko'rganlaringni chiz. Film Dublyaj durdonalari kanali tomonidan HD formatiga o'tkazildi. Demak, bu yoqqa qarab suzishimiz kerak. Qani argonavtlar, bo'shashmanglar, hamma joy-joyiga. Orolni albatta topamiz, bunga ishonchim komil. Qani yigitlar, olg'a. Yer, yer ko'rinyapti. Orolni ko'ryapman. Hammasi siz aytgandek bo'lyapti, janob.